Agravermas uliyati cheklangan jamiyati dehqonlarga 12 xil turdagi hosildor urug'lik kartoshkalarni yetishtirmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, ushbu mahsulotlar Niderlandiyaning urug'lik ishlab chiqaruvchilar selektsiyasiga mansub. Shu bilan birga klaster fermerlarga ekinlarni tomchilatib sug'orish tizimida o'stirishni taklif qilyapti. Ta'kidlanishicha, bu tizim orqali suvni tejash va hosildorlikni bir necha barobarga oshirish mumkin. Bu haqda batafsil kompaniya hududida tashkil etilgan seminarda ma'lumot berildi. 2006-yilda tashkil etilgan Agraver kartoshka urug'chiligi klasteri aynan kartoshkachilik bilan 2010-yildan shug'ullanishni boshlagan va hozirga kelib juda katta yer maydonida mahsulotni ekib parvarishlamoqda. Bu jarayonda korxona aholiga eng kami 65 va eng ko'pi 110 kungacha yetishtirish mumkin bo'lgan sifatli kartoshka urug'larini taklif qilmoqda. Xususan ular orasida Arizona, Esmi, Picasso, Evolution hamda Ravira naviga mansublari ham mavjud. Agraver 12 yilda karshki urug'ini Gollandiyadan import qilib olib kirgandi. Ve biz bu yerda uni olib sotish bilan ham ishlaganmiz, dehqonlarga yetkazib berganmiz. O'ziga juda ham tez kasal yig'adigan narsa mahsulot, chunki u vegetativ ko'payadi, yer tagida ko'payadi. Urug' qilishga urug'dan ko'paytirmaymiz biz. Hatto urug' ham qiladi, pomidorga o'xshagan mevasi bor. Urug'dan ham ko'paytirsa bo'ladi. Lekin asosan vegetativ ko'paytirgani uchun iste'mol qilgan kartoshkangiz urug' ham hisoblanadi. Sifatli hamda hosildor kartoshka yetishtirish uchun jami 7 ta jarayon kerak bo'ladi. Ya'ni ularga urug'liklarni ekin maydonini tayyorlash, ekish sxemasi, pushta olish, sug'orish, yig'im terim ishlari hamda saqlash ishlari hisoblanadi. Lekin mutasaddilarning ta'kidlashiga qaraganda, bu jarayonda eng muhim bosqich dastlabkisi hisoblanadi, ya'ni urug'liklarni hamda ekin maydonini tayyorlash. Boisi mahsulotlarni ertangi taqdirini mana shu joyda, mana shu vaqtda hal qilish mumkin. Bundan tashqari hosildorlikka erishishda sug'orish tizimi ham ahamiyatli hisoblanadi. Korxonamiz 3 yil oldin Isroilni Nandanjing kompaniyasi bilan hamkorlikda kichik loyihani amalga oshirdik. Bu loyiha, ya'ni kichik 9 gektar yer maydonda Isroilni yomg'irlar sug'orish texnologiyasini joriy qildik. Boshida o'zimiz ham ishonmadik va shu yil natija yaxshi bo'ldi. Ya'ni 20-22 tonna oladigan yerimizdan 45 tonnagacha kartoshka mahsulotini oldik va bu yerda bir qator afzalliklarga erishdik. Ya'ni 50%gacha suvni tejadik. Mineral o'g'it sarfi ham 50%ga kamaydi. Agrotexnik tadbirlar, ya'ni aroqdan sug'organimizda yer jipslash holati yuzaga kelardi va agrotexnik tadbirlardan ham kultivatsiya deymiz, dehqonlar tili bilan kultivatsiya kamaygan hisobiga ham agrotexnik tadbirlardan ham ancha iqtisod qildik. Klasterning faoliyati bilan nafaqat biz, balki 500 ga yaqin mahalliy fermerlar ham tanishishdi. Seminar siz uchun foydali bo'lyaptimi? Albatta foydali. Nimalar oldingiz? Nimalar yangilik bo'ldi sizga? Narsa mana gapirishdi. Ko'p narsani yetishtirishdan tortib, hosil olishgacha navlarni yangilanishi hammasini. Endi yangilik asosan xaladilniklar, texnikalar. Keyin urug'lar navlar almashib kelyapti. Ekish texnologiyalari bo'yicha yangiliklar oldik. Keyingidan keyin urug'liklarga shu urug'ni ekkandan keyin chiqish davridagi, vegetatsiya davridagi sepiladigan, beriladigan dorilar, hasharotga qarshi, keyin o'salik, biologistik oziqalarni shular to'g'risida biz ma'lumot oldik hozir Agraver xodimlaridan. Karshka urug'lar bilan tanishdik, yaxshi-yaxshi urug'lar olib kelibdi. Har holda O'zbekistonimizga qishloq xo'jaligiga shu karshka yetishishda ozgina hissamizni qo'shamiz deb keldik, mana ancha tajribalar oldik. Umuman olganda ushbu uchrashuv tashkilotchilar qolaversa fermerlar jamoasi uchun ham foydali bo'ldi. Boisi dehqonlar yangi tajribalarni o'rganishgan bo'lsa, Agraver yangi hamkorlarga ega bo'ldi.